Akalar, ukalar, mana sotiladigan mart oyi cho'jalarimiz bor, 6 ta. Mana hammasi urushgani tayyor. Faqat olib borib 10-15 kun go'shtini, tuxumini beribcha baqib yuborsalaring bo'ldi. Faqat mana shu donda turibdi. Makkarlash mana shu donda turishibdi. Shu donni yeyapti xolos, boshqa narsa yegan yo'q. Mana xo'rozlar holati. Mana. Mana. Mana holatlar. Kimga qiziq bo'lsa telefon qilaverasizlar. 91lik 287 86 86. Dastavkani kelishamiz viloyatlarga.